Буга чейин койлордун бааларын тарттык. Эми буюрса сиздерге жаш торпоктордун, кунажындардын бааларын билип беребиз. Сиздер менен Базар баасы каналы. Ассалому алейкум. Бул Жапалак мал базары, туугандар. Жапалактабыз. Жапалакта погода ушундай. Кар жаап атат мына. Бүгүн 1 апрель 2021 жыл. Так, мына букаларды билеличи, ээси ким экен? Сизден бака булар? Сизденби? Канчадан деп атасыз? 35-тен тез кабарбы? Ооба. 35 миң сомдон. Базар канча берди буга? 30 миң. 30 миңден берди, бербедиңизби? Мына 30 миңден берип тур, ушуларга бербедим дейт. Негизги сурап аткан баасы 35-тен сурап турат. Так, улантайлычы бияктарды. Мыналар кимден экен? Бизден алды. Буларды канчадан деп атасыз? 45-тен. 45-тен. Буларды канчадан сурады? 40-тан. Бербедиңиз. 40 миң сомдон сурап тур, бербептир. Канча? 8 табы сиздики? 8, а? Мына 35-тен 45-тен. 30-дан сурады, бербедиңиз. Булар 40-тан сурап тур, бербептир ака. Содаңызды берсин. Так, кийинкилерди көрө береличи. Мына кунажындар кимден экен? О, буканы канча деп атасыз? Канча деп атасыз буканы? 52 миң сом. 52 миң сом. Базар канча сурады буну? Баян болбойт, а? Бак керек. Канча сурайсыз ака? 35 миңге канча бересиң? Сен сурачы. 35 миң дейт ака. Мына. Ушу букага. 35 миң сом дейт. Мына. Так, улантабыз. Жанында турабыз, айт. Улантабыз. Так. Мына жерде эркек торпоктор. Мынаны 40 миң сом кеми бар деп турат. Ушу эркек торпоктор. Бул жерде бирөө сатылды окшойт. Мына сатылды ака. Канча болуп атат? Кам алдым 46-га. 46 миң сомго алып тур мынаны. 46 миң сомго алдым дейт ака. Мына кимден экен? Так, мына жактарда улантайлычы мына кунажындар. Ака, кунажынды канча деп атасыз? 40 миң. Базар канча берди? Базар ар кыл берип атат. 35 берди абы базар. 35 берип атат экен мына. Мына ошо букага 56 миң сом берип атат. 56 миң. Мына 56 миң сомго бербей атат ушул буканы. Навесин түбүндө эл көп экен. Бука ака? Канча деп атасыз? 60. Базар канча берди? Эми келдиңизби? Ошо качкан 60 миң сом деп турат ака. 60 миң. Чыгарасыңбы? Ооба. Мен тартып коюп атың бара? Жок. Койду тартып. Ооба. Мына ошо боз уйлар бар экен мына ал жерде. Канчанын тууганы уй ака? Канча деп атасыз? 80. Базар канча берди? Базар сүрөйлүк. Базар сүрөйлүк экен. Канча литр сүтү бар буну? Азыр жок. Жаңы тууган 12 литр берет. Канча айлык боз ичиндеги? 7 айлык болуп калыптыр мына. Алсаңыздар 2 айдан кийин торпок берет сиздерге. Так. Көрөйлүчү дагы. Мыначы бозбу кысырбы бу? Булар экөө бука. А, мына букабы? 65 75. 65. Мынасы 75. Камла. Мына. Мына 65 миң, наркысы 75 миң дейт ака. Мына базар баа кылды ака буларды, кыла элекпи? Сүрө элек. Наркы чекиде кимде? Кунажынбы? Кунажынбы ака? Канча деп атасыз? 45. 45? Мына кунажынды, сары кунажынды 45 миң деп атат экен. Базар канча берди буга? А? 39 берди, бербедиңиз. Мына 39 миң берип тур, бербедим дейт. Так, уланта береличи бияктардан. Бизден алыстабай туруп туруңуздар. Канча сурат? Мынаны 35ке сурат дейт го мынаны. Ия, ака. Канча деп атасың мына кунажынды? Буну 37 деп. 37 деп атасыз, базар канча берди, ака? 30 миң берип тур ушуга. Ооба, сиз канча деп атасыз? 35 берди ага. 35 миң сом берди, бербедиңиз. Мына 35 миң сомго бербедим дейт ага. Реальный бар. Так, мына кичине торбоктор өтүп албайм, ака, ошол жерден. Сизденби, ака? Канчадан деп атасыз? 30-дан мына 28 кем. Мына 30-дан нарык чекедеги 28 кеми бар дейт. Базар канчадан берди буларга? 30 500дөн бербейт. Кайсыны? 30 500дөн. 30-дан деп атат го буну. Мынаны. Мынаны өзүмбү? 30-дан кеми бар деп атат го. Коюсу кайда? 30-дан кеми бар деп атат. Канча болуп атат бул, ака? Канча болуп атат? 31 болду. 31ге чыктыбы? Мына 31 миң сомго чыгыптыр. Бербей атасызбы? Мына колун эле тартып коеюн, колун. Мына. Я колуңузду. Силкиң. Болобу, ыраазысызбы, брат? Шеп берсе салдым. 31 бербей атасызбы? 4000ден бердим, 3 4 бака. Мына 3 4 бака 24төн бердиңизби? 24 миңден берип турушуларга. Сиз сооданы катты кылат экенсиз, ака? Эмнеге? А? Эмнеге дейм? Сооданы катырат экенсиз да сиз. Болбойт да. Мына. Силкиң болду. Ыраазы болду. Бетин тартпай. Я коем, өтүп кетейин. А, Бирден интернетте чыгарып. Кайсы соода болду, ака? Канча берип атасыз? 34? Кунажынбы? Мына кунажынга 34 берип атат. Мына колуңузду тартып кое берейин да, ака. Колуңуздан бирөө таанып калчу беле. Мына. Ушу кунажынды көрсөтүп коеюнчу, 34 болуп атат. Базар баасы, ака. Ооба. Мына кунажынга 34 миң сом берип атат. 34 миң сом. Ооба, кунажындарды канчадан деп атасыз? Канча? Ооба. Айткандан уялды окшойт. Так, мына. Кайсы соода болуп атат, ака? Канча берип атасыз? 26,5дан берди. 26,5дан берип атат экен. Мына. Бересиңби? Колуңуз тартып. Базар баасы. Базар баасы. Ооба. 26,5дан берип аткан кунажындарды көрсөтүп коеюнчу. Беттен тартпасаңар, э? А? Беттен. Өткөн ойда бирөө тартып тайпай менен түшүп калдым мен. Я. Иштеге болбойт, ака. Мына. Койт да. 26,5 миң сомдон берип атат ушу кунажындарга. Мына. 26,5дан экен. Канчага келди, ака? 54. 54ке келдиби? 54 болду. Экөө 54 миң болду. Ильяс Багулова. Кушал, ака? Я колуңузду мына. Так. Факат. Канча берди? Ооба, кунажынбы булар? Ооба. Кунажынбы? Эркек торпокторду канчадан деп атасыз? 25тен? 25 миң сомдон деп атат экен ушу эки эркек торпокту. Базар канчадан берди? Сурай элек. Мыналарчы? Булар дагы 25 миң сомдон дейт. Эркекпи бардыгы? Ургач экен. Ургач торпоктор. Так. Улантайлычы. Пышпадыбы, ака? Пышпадыбы? Канчага чыкты? 54 болду. Дагы да 54 миң. Мына, ушул экөө 54 деп болуп атат. Бербей атат, ака. Так, улантай береличи. Базар баасы, ооба. Базар баасы. Канча деп атасыз, ака? 35. Базар канча берди буга? Бер элек. 35 миң сом деп турат, бер элек экен. Караңыздарчы. Мына жерде соода роса кызып аткан чагы окшойт. Кайсы соода болуп атат, ака? Канча болуп атат? 65 миңге берди. 65 миңге ушул уйду бербей атат экен, э? Мына карагылачы. Мына. 65 миңге бербей атат. Так. Көрөйүнчү. Ака, канча берип атасыз? Булар ооматтуу жерден келди. 60 миң? 65 миң. 65 миң берип атат экен, мына соода. Исак деген кишиники бербей атат. Исак аба бербей атасызбы 65ке? 70-үсүн берет. 70-тин үстүн береби? Бозбу, кысырбы? Сыр багылып атат. Я, кысыр болсо 65ке нормальный болуп тур го. Камераңды коеюн мен барып калганда. Я, сиз түшпөйсүз, мына колуңуз түшөт да, мына соода болуп аткан элдерге кызык да бу. Камераңы Исак деген киши. Камераңы Ютубта чай койчу. Камераңы ютубтан көр. Бир Мамат деген. Бир Мамат деген бар экен, Талгат Исаев коюптур. Бир аз ойлонуптур. Дагы пешенесинде сак бар экен бутунда. Не кылып коюптур дейсиз ага? Не кылып коюптур дейсиз? Мамат деген бир жинди бар эле. Жаш баланы сайып коюптур. Неге? Кыйма сатып коюптур. Мына телевидениеге чыгарып жана. Өзүнөн тартып. Жаман адамдар чыгарбак жок. Я, чыкпайды. Бар эми. Эми көрөйлүчү. Мына канча деп атасыз ага? 60 миң сом. Кунажын бөкө тең. Мына кунажындарды 60 миң сомдон деп атат. Мына 60 миң сом.